Rossiya terakt haqida AQSh tomonidan ogohlantirilganini tan oldi. Ammo uning oldini olish uchun yetarli ma'lumot bo'lmaganini ta'kidladi. Rossiya federal xavfsizlik xizmati yaqinlashib kelayotgan terakt haqida bilgan. AQSh maxsus xizmatlardan ogohlantirish olgan, biroq ma'lumotlar Krokusdagi teraktning oldini olish uchun yetarli emas edi. Bu haqda Rossiya tashqi ishlar razvedka xizmati rahbari Sergey Narishkin ma'lum qildi. Ha, haqiqatan ham federal xavfsizlik xizmati AQSh maxsus xizmatlaridan bu haqida ma'lumot oldi. Ammo ma'lumotlar juda umumiy edi va bu dahshatli jinoyatda ishtirok etganlarni to'liq aniqlashga imkon bermadi, dedi u. Avvalroq federal xavfsizlik xizmati direktori Aleksandr Bartnikov Qo'shma Shtatlar haqiqatan ham mamlakatda terakt tayyorlanayotganini haqida Rossiyaga ma'lumot uzatganini va rasmiylar buning oldini olish uchun tegishli choralarni ko'rganini ma'lum qilgandi. Reuters agentligi yozishicha, Krokusga qilingan hujumdan sal avval Eron ham Rossiyani IShID Afg'on bo'linmasi tomonidan terakt tayyorlanayotgani haqida ogohlantirgan. Eron razvedka xizmati bu ma'lumotni IShID jangarlarini so'roq qilish vaqtida olgan bo'lishi mumkin. Krokusdagi teraktdan 3 kun oldin Rossiya prezidenti Vladimir Putin G'arb tomonidan teraktlar haqida berilgan ogohlantirishlarni ochiqdan ochiq shantaj deb atadi. So'nggi paytlarda bir qator rasmiy g'arb tuzilmalarining Rossiyada teraktlar sodir etilishi mumkinligi haqida provokatsion bayonotlari, bularning barchasi ochiqdan ochiq shantaj va jamiyatimizni qo'rqitish va beqarorlashtirish niyatiga o'xshaydi, degan edi Vladimir Putin.